Da bolalar ayağda tutup tutup gitmez ayağda tutup. Hop çıkılar ilahım. Bugün dem olaylık. Devay. Ayağda şu ayağınca yumuşanlarsa tekse o kırıp bu biçige. Maşinada var mı non? Okey non de. Hoş. Olay olaylar. Non okey non de non. Hoş tavada tuğla bekletiler. Hani? Ve bana mesela non var ötiler. Kimda kim internetdan pul ishlashni xohlasa do'stlar, birinchi kommentariyadagi silkaga kirib, bosib, ro'yxatdan o'tinglar, ro'yxatdan yangidan o'tinglar, ro'yxatdan o'tgan odamlar bo'lsa, kafolatlangan 100 dollar, 200 dollargacha bonus olib turgan odamlar bor do'stlar. Omadinglarni bersin. Hafta oldi. Va ora qo'yapti, Jahon aka endi oldi, qo'yapti bolalar. Ketamiz, ayaqqa yumshoq narsa tegsa suv ichiga kiramiz. Maladis bolalar, maladis. Ayaqda titib-titib yuramiz otalar. Oxirgi variantimiz shu yettadan mumkin bo'ladi yana. Qava kichinalar. Ayada qabaqa tutib yuramiz, bolalar. Yo. Abu boylar. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Mashhurat Esanov. Do'stlar, bu murojaatim aynan mutasaddi tashkilotlarga, mutasaddi organlarga yetib borish uchun bu videoni qilyapman. Qo'yda orqadan hojaka ko'rib ketasizlar. Cheygandar qasin ko'rib ketdilar Hasanboy aka. Doy nolcha-nolchalar o'rtaga hamma tashasin, hamma. Davay. Tush endi, tush endi. Yo, hamma tushadi, hamma. Ha, shiddan va turbadan chiqamiz bo'ldi. Bola gapini qilaylik. Ha, o'sha ko'prikka boradigan yo'q. Qarasha. Mujon. Bolalar do'zacha hozir hamma ketmishdan bir tushib qaytib kelamiz janob aka deyar. Ligrovka qurib, qo'yildi.
Ashu Boburjon cho'kib ketgan bolani masalasida oilasi murojaat qilyapti bizga. To'g'risi ko'p odamlar negativ yozyapti, fanlarga tema bo'ldi. Hech qanaqa tema bizga kerak emas. Bizga aynan Boburjonni topilishi kerak xolos. Aynan mutasaddi tashkilotlarga, mutasaddi organlarga yana bir marta aytib olaman. Agar iloji bo'lsa, suvni kanalda bitta suvni kamaytirib beringlar. Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar. 15-chi kun mana bu 15-chi kun. Haliyam bola topilmadi. Haliyam topilmadi. Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, sizlarda ham farzandlaring bor. Iloyim boshi toshdan bo'lsin farzandlaringni. Lekin iloyim boshlaringa tushmasin shu narsani. Eslaringda tursin, bu narsa ham qaytar dunyo bo'lishi mumkin. Oldingi yillarda, o'tgan yilda, ashu paytlarda, oldingi davrda 40 yilda qaytgan bo'lsa, hozirgi paytda 40 sekundda qaytyapti. Sizlarga iltimos qilaman. Agarda iloji bo'lsa, suv xo'jaligi bo'yicha vazirga ham iltimos qilib qolaman. Hurmatli vazir janoblari, sizdan iltimos qilamiz. Agarda iloji bo'lsa suvni pasaytirishdi. Iltimos qilamiz. Suvni pasaytirib berishlaringizni so'rayman. Aynan bu mashin gaplar isbotini topmadik. Eshitib qoldik. Har xil gaplar bo'lyaptiki, vazir suvni kim pasaytir desa, qaysidir mutasaddi tashkilotlar pasaytirish kerak, odam cho'kdi desa, arizangni yoz deyaptiki. Aynan bu masala bo'yicha ham hurmatli mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar amaliyot juda farzandi do'stlardan iltimos qilamiz. Kim nima desa ishonmanglar. Vijdonlaringga havola. Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar, ayrim qo'shqirdoq ostidagilarga gapiryapman. Vazirni bahona qilmanglar sizlar. Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, sizlarni vakolatlaringizda bor narsani qilinglar. Agarda iloji bo'lsa, suvni kamaytirib berishga majbursizlar. Agar iloji bo'lsa, bitta bo'lsa ham, bir kunda bo'lsa ham, shu Boburjonga yordam beringlar. Do'stlar, shu mashin masala bo'yicha o'zlaringiz fikrlaringizni kommentariyaga yozib qolasizlar degan umiddaman. Sababi mutasaddi tashkilotlar bo'lsa, mutasaddi organlar fikrlarni odamlarni fikrlarini o'qishadi do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'prikdan o'tib chiqib o'ramiz, ha bolalar. Ko'prikdan o'tib chiqib ketaveramiz ag'a bag'a. Ha, bo'ldi, chiqib o'ramiz, o'tib chiqamiz, o'tib. Ko'ringlar chetlarda. Yursalaring o'zlaringga. Chiqoringlar endi.
vaziyat bu. Çıkamız indi, çıkamız, öp onlar çıkamız. Matveyev, руки подними. Matveyev. Çıkamız bollar endi, çıkamız. Bolda çıkamız.